Dostlar kanalga like'larni basıp qo'llab turasizlar. Xudo xolasa sizlar uchun hamisha xizmatdamiz do'stlar. 14 million 300 ming olibdi. Bolasi bunajincha ikkinchi bolasi mana do'stlar. 8 litr ustiga javobmi? Qadirdonlar mana sotilganlardan yana ko'rsatamiz aka. Aka nechi pul ketdi? 23 million 200. Nechinchi bolasi? Bu birinchi bolasi, bu qo'shilgan bolasida, bu o'zini bolasi 4 oylik bo'lgan, 1 oyligida sotilib ketgan. Buni yonida yana bitta bolasi bor, uyda qolgan, qo'shilgan bolasi. Bu radda emasda. 18 ta. Mana qadirdonlar 23 million 200 a? 23 million 200. 1 yashardan oshgan g'onajinchalar mana nechi pul deyapti? Ikkalasi 6 da. 12 million kam bor. Bozor qancha? Bozor 11 million so'rayapti. Hurmatli obunachilar, mana 1 yashardan oshgan g'onajinchalar. Bozor 5.5 milliondan so'rayapti. Egalari 12 million. Qancha bo'lyapti? 6 million kami bor. 6 milliondan kami bor. Bozor qancha qilyapti? Bozor 5 million 300. 5 million 300 a? A bonus kichiroq ekan. 3 million 500. 3 million 500 bonus bo'lsa. Mana qadirdonlar. Yosh o'quvchilardan ko'rsatyapmiz 6 oyliklar. 13 million 200 ming bozor so'rayapti degan do'stlar, mana 1.5 yashardan oshgan o'quvchilardan ko'rsatyapmiz. Mana egalari 13.5 million aytdi. 300 ming qo'shilsa berib yuboramiz. Sizlarga sotilganlardan ko'rsatamiz. 4 yashardan oshgan 5 ga o'tyapti. Bu 20 million 500 mingga sotilib turgan. Erkaklardan ko'rsatyapti. 20 million 500 mingga sotilib turgan. Qop qora mana. Nech pul deyapsiz aka? Qancha deyapsiz? 2.5 2.5 dan kami bor-a? Bozor qancha qilyapti? 4 million deyapti. Ikkalasi bir joyga 2 dan 4 million so'rayapti. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar. Bugun mana Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozoriga keldik do'stlar. Xudo xolasa videolarni yaxshi chiroyli qilib olib borishga harakat qilamiz. Bugun sanamiz 8-avgust. Albatta do'stlar, hozirroq kech keldik, uzr so'ragan holda. Xudo xolasa layklarni, kommentariyalarni ko'milab tursalaringiz, xudo xolasa sizlar tufayli deb mashina balamizda ertaroq kelishga harakat qilamiz do'stlar mana. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Bizni qo'llashda davom etingizlar do'stlar. Video SMK'larni boshladik. Elyor aka, mana yerda bitta darvozamiz bor edi. 317 ga 365 deganimiz. Elyor uzdan deb kelishdi, 5 million 450 ming so'mga o'rnatib berdim. Egalari ham eshitsa bu videoni kommentariyaga yozishsin. Muammosi yo'q. Shu aytilgandek qalin va'da qilganman. Shuning uchun 5 million 450 ming so'mga olib borib o'rnatib berishlari hammasi ichida bo'ldi. Zubr zamogi ham bo'ldi uning ichida plus. Egalari ham eshitadilar bu video. Siz orqangizda kanal orqali kelishdi, olib borib o'rnatib berdim. Elyor uz deb turib kelganlardan mendan minus bo'lgan bo'lsa xotirjam yozishaversin yoki telefon nomerlar 24 soat ishlaydi, aloqa chiqishaversin. Agar va'da berib turib, va'damizdan chiqmagan bo'lsam bir uchta dedim, bir uchta chiqadi. Bir uch agar bir aytganimdek chiqmasa 1.5 plus bo'ladi. Aytganimdek chiqmasa shunday darvozani besplatni beraman. Shu gapimga javob. Har doim ham aytib kelganman, nimaki mash holatda chiqarilyapti, ishimizga javob beramiz. Bir kishiga yordam qiling deganlar hisobiga mashinadagi bahaybat darvozani 9.5 million so'mga borib o'rnatyapti. 9 million 500 ming so'mga. Listlari polni bir uchta, taglari shviller, yollari 8 ga 6 da, tepasi 8 ga 4. Qadirdonlar, bismillohir rohmanir rohim. Do'stlar, sizlarga yoqadi qilib bizlar mana olinganlardan boshlaymiz. Mana 14 million 300 ming olibdi. Bolasi bunajincha ikkinchi bolasi mana do'stlar. 8 litr ustiga javob mana. Hozirgina savdo bo'ldi 14 million 300 mingga mana akalarimiz olib tekin. Ikki tug'ganlardan ko'rsatyapti, 8 litr ustiga javob, bolasi bunajincha mana ikkinchi bolasi. Mana do'stlar. Qadirdonlar mana sotilganlardan yana ko'rsatamiz aka. Aka nechi pul ketdi? 23 million 200. Bu nechinchi bolasi? Bu birinchi bolasi, bu qo'shilgan bolasida, bu o'zini bolasi 4 oylik bo'lgan, 1 oyligida sotilib ketgan. Buni yonida yana bitta bolasi bor, uyda qolgan, qo'shilgan bolasi. Bu radda emasda. 18 ta. Mana qadirdonlar 23 million 200 a? 23 million 200. 23 million 200 ga sotildi do'stlar mana. Qayerda mol aka? Ishtixonida. Ishtixonniki do'stlar. Katta mollardan ko'rsatyapsiz. Sotilganlardan qadirdonlar mana egalari ma'lumot berib o'tdi.
23 milyon 200 gitti 18 litre sütü geçiyor. Devam etmemiz kurmadlı aboneçiler. Bol açı geledim. İyi sütü akıp yaptım. Sütü köpü teki ya. Ye. Her yerine 5 litreden bir teki. Sütü akıp yaptım. Bak olsun. Kaçı da yapmış? 23 milyon. 23 milyon. Kaçı da kaçı sütü bir abi? Ben o adam 20 soru ya. Ay ağa 20 bu muydu? Kaç kız soru ya? 19 ya. 19 ya. Hani? Kaç kız bir ya? Benim 12 tane ya. 12 litre sütü var. 12 litre sütü var aka. Sütü ağır yaptı bunu. Köp kara aka. O sütü zoya bul yaptı. Jüde köp, jüde köp. O balası ki indir varış ki. Neçinci balası bu? Üçüncü balası aka. Üçüncü balası o küçüğe. Ben o da ben bu 8 lira. Neçe bulsa bir amız? Neçe bulsa bir amız? 20. 20. Kayırdı mı hala? Sultanabad'da. Sultanabad. Dostlar bana 19 yarım soradım diye yaptı. Lakin kamata ikil yaptı değil mi? Katta mola gen dostlar bana. Sultanabad'da geliydi. Üçüncü balası küçüğe gen. Anca gene sütü var. 12 litre sütü var dedi. 19 yarım milyon pazar soru yaptı. 20 milyon olsa bir anız diye. Videom var mı? Videom var mı? Videom var. Katılam. Niçin o videoyu tam? Çatamaz. Bir ara kayıt kanal. Hormatli aboneçiler devam etmemiz. Like'larını bas. Yüzler like'larını dostlarım. Bir togenlerden kursu yaptık. Balası bonacık ha? Bana dostlar. Çıraylı malladın kursu yaptık. Bir togenlerden. Pazar kaç yakıldı? Bozor. 15. Ha 15. Yigalardan 20 milyon, bozor 15 milyon soruyapti ki mana dostlar. Aka qancha sut bera bu? Qancha sut bera? 5 litr. 5 litr sutiga javob deyilyapti mana dostlar. 15 milyon bozor soruyapti. Bir to'g'anlarni ko'rsatyapsiz. Bolachasi g'unachi chiqdi. Qayerda mal bu? Alkabot. Yangiobot. Ha, Yangiobot. Boy iş. Boy iş. Videom var mı? Var. Fatılam. Aha. Mana qadirdonlar chiroyli mollardan ko'rsatyapmiz. Uylarida bor ekan sotilmaydi. Savdosini ko'ring. Ye mana do'stlar, bu yerda akalarimiz savdo qilyapti ekan. Hop, barakating topilmi? Barakating bering. Topayimmi? 15 milyon 100 ha? Ha, 15 milyon 100 ming so'rayapti mana do'stlar. Ye ana. Sotildi qadirdonlar. Mana bugun bozorni boshidan sotilganlarni ko'rsatyapmiz. 15 million 100 mingga ketdi mana. Qayerga ketdi bu? Sotvat. Bu to'xtay. Ha, qayerga ketgan eshitmay qoldim. Do'stlar mana. 15 million 100 mingga sotildi. Hurmatli obunachilar mana yana sotilganlarni yana ko'rsatamiz. 7 million 700 mingga mana sotildi do'stlar. Bu bolachasi. Bu nechinchi balasi bu? 6-chi. 6-chi. 6-chi balasi bu nechinchi ekan? Mana qadirdonlar, 6-chi balasi ekan. Balasi bu nechinchi ekan? Sotildi. Mana akalar bu yerda pulni sanashyapti. 7 million 700 mingga sotildi do'stlar. Sutini bir 2-3 litr beradi deyapti. Balasi yopdi. Qayerda mal bu? Payar. Payar ekan. Qayerga ketyapti endi? Og'dariyaga. Og'dariyaga mana do'stlar sotildi mana. 6 to'g'anlardan ko'rsatyapti, 7 million 700 ga sotildi. Davom etamiz yurtdoshlar, mana sutiga qaranglar, sutiga baho beringlar. Juda ajoyib ekan. 12 litr suti bor-a? Mana qadirdoni 12 deb 12 litr sutiga javob nechinchi balasi? 3-chi balasi. 3-chi balasi kichik. Bu kichik ekan mana qadirdoni. Qancha deyapti? 16 deyapti do'stlar beraman. 16 million kami bor. Do'stlar mana e'tibor qilinglar narxlariga. Bozor qancha qildi? Bozor 14 million 200 so'rayapti. 14 million 200 ming bozor so'rayapti ekan. Qayerda mol aka? Ishtixonniki. Mana do'stlar. 14 million 200 ming bozor so'rayapti ekan. Mana u uchinchi bolasi kichik ekan. Necha bo'lsa beramiz endi? 14 yarim. 14 yarim. Uyda ham bor-a? Uyda ham bor.
Mamil aytamiz aka. Nech yillik? 146. Nech yillik? 99lik. 99lik do'stlar, mana 146. 146. 48. 42. 42 nomerlar do'stlar, aloqa ichib ko'rasiz. Bola sigir so'raganlar uchun nomerlar aytib o'tyapmiz mana. Bemalol aloqa ichib ko'ringlar. Davom etamiz turt turganlarni mana ko'rsatamiz. Bolasi kichcha. Bolasi kichcha ekan do'stlar. Qancha so'rayapti hozir? 12.5 million bozor so'rayapti do'stlar. Qancha spiralu? 7-8 litr suti bor mana bizda. Katta mollardan ko'rsatyapti. Bolasi Bolasi bunachichaku. Qancha kichcha? Ya. Bolasi bunachichcha ekan do'stlar mana. Adashib ochilib o'tiradi. 4-chi bolasi. Nech bo'lsa beramiz endi buni? 13 bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Qayerda mol? Nima bozor? Narsa. Uyda ham bormi? Uyda ham bor. Uyda ham sotiladigan bor. Nomini aytamizmi? Qadirdonlar hozir nomerlar berish xohlamadi do'stlar, mana narxlarni aytib o'tdim. Bozor qanday aka? Bozor yaxshi bizda. Narxlar bor. Qimmatchilik, narxlar bor, ko'tarilgan hozir. Charchamanglar. Qadirdonlar, bir to'g'an qisirmoqlarda mana davom etamiz do'stlar. Aka, qancha deyapsiz buni? Qancha? 9.5. 9.5 ma? Savdirmi? 5 ta sut beradi. Bozor qancha deyapti? 8.2 million bozor so'rayapti do'stlar, mana. Qisirmoqlardan bir to'g'anlardan mana do'stlar 8.2 million bozor so'rayapti ekan. 5 litr sut olsa bo'ladi ya mana. Sog'lik. Egalaridan 9.5 million aytiladi. Mana do'stlar. Nech so'ra? 7.200 do'stlar, mana 4 to'g'an. 4 to'g'an qisirmoqlar mana do'stlar. Egalaridan 10 million aytiladi. Mana kami bor. Aka sog'lammi bu? Qanchasi beradi? 4 litr beradi. Qancha? 4 litr. Ha, 4 litr. Mana do'stlar. 4 litr sutdan beriladi deyapti. 4 to'g'an mana qisirmoqlardan ko'rsatyapti. Qancha bo'lsa beramiz aka? 7.5 bo'lsa berib yuboramiz ya. Uyda ham bormi? Do'stlar, mana 7.5 bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Qisirmoqlardan ko'rsatyapti. Besh to'g'anlardan do'stlar 6 million mana. Sog'lab? Qanchasi bu? Ha, sut bermaydi. Besh to'g'an qisirmoqlar do'stlar 6 million mana. Hozir qancha yaqin? 5.5 million bozor so'rayapti. O'sha topayli deb. Bo'lishchi aka? 6.5 so'rayapti. 6.5 so'ra. Bir to'g'an-a? 2 to'g'an qisirmoqlar. Bu ham sog'ilmaydimi? Mana do'stlar. 2 to'g'anni ko'rsatyapsiz. Bu ham sog'ilmas ekan. Bo'g'ozam asan bu. Nechta bo'lsa beramiz aka? Oxiri 6.5 bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Qayerda mollar aka? Nida ham bormi? Nomerlar aytamiz. Katta bo'lsa. Do'stlar, mana nomerlar aytib o'tdik. Assalomu alaykum. Ish bilan 200-400gacha so'rayapti. Bu qisir, ha? 5.5 million bo'lsa bo'ladi. Qisir bor. 5.5 bo'lsa berib yuboramiz. Nechta turgan? 4 turgan. 4 turgan ekan do'stlar, mana bu sog'ilmaydimi? Sog'ilmaydi, ha. Aha. Suti yo'q, sog'ilmaydi mana do'stlar. Qayerda mol aka? Ishtixonniki, ha? Chirak bilan ishtixon qo'shma korxonaga olganmiz buni. Ha, ha. Uyda ham bo'lsa kerak, ha? Qosim degan yigitga, uyda ham bor. Nomerlar aytamizmi? Nomerlar aytamiz. Nomeringdek. 94lik. 94lik. 939. 939. 54. 09. Uyda ham qisirmoqlar bor, ha? Qosim degan yigitniki ekan. Qosim degan akamizniki ekan do'stlar, mana
aloqa ichib o'rasa qisirmonlardan aytib o'tyapmiz buni. Do'stlar, davom etamiz. Layklarni bosamiz, layklarni mana. Bo'yini qaranglar, bo'yi. Biri olmış bormi? Yo'q. Biri olmış mish. Aka 15 deyapman, so'rang. Do'stlar, mana biri olmışdan ziyod. Qanchasi kerak? 10 litr spirey ekan mana. Mana do'stlar. Nechta ekan bu? 3-chi qora. 3-chi qorini qisirmi? Qisir mana do'stlar. Ich to'g'anlardan qisirmonlardan ko'rsangiz, bozor qancha qilyapti? 12.5 million 700 gacha bozor so'rayapti ekan. Bo'yi baland ekan ekan bizga mana. Ustam beradi. Mana do'stlar. Qayerda mol aka? Kattaqo'rg'onniki mana, Kattaqo'rg'on shaharniki. Necha bo'lsa beramiz? 13. Idem bormi? Nomini aytamizmi? Shartta emas. 13 bo'lsa beramiz ya do'stlar mana. Katta mollarda ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, mana bo'g'oz mollardan so'raganlar uchun. Bitta oylik bo'g'ozinglar nechta turgan bor? Uchinchi qorinda bu. Ikki turgan, uchinchi qorin bo'g'oz do'stlar. Nech bo'lyapti aka? 10 million bozor qancha? Bozor so'rayapti. Ha, bozor so'rayapti. Bo'z qanchada? 12 million qayerda mol aka? Bozorg'on do'stlar mana 10 million bozor qilyapti. Bo'g'ozlardan ko'rsatyapti. Mana 3-chi qorin bo'g'oz, 7 to'liq qorinda bolasi bor ekan. 10 million bozor so'rayapti. 8 oylik bo'g'oz. Do'stlar, davom etamiz mana. Bo'g'ozlardan 4-chi qorin 8 oylik qorinda bolasi bor deyilyapti. Qancha deyapsiz buni aka? 8 million 600 desa olindi. Bu mana do'stlar, olinganlardan 8 million 600 olindi ekan. Bo'g'ozdan ko'rsatyapti, 8 oylik qorinda bolasi ham bor. 8 million 600 olindi. Qadirdonlar, yana mana bo'g'ozlardan 3-chi qorin ekan, 5 oylik. 3-chi qorin 5 oylik bo'g'ozlardan ko'rsatyapti do'stlar. So'ragan akakalar uchun 5 oylik qorinda bolasi bor, 3-chi qorin. 6 oylik. 6 oylik bo'ldi. Ha, 5 oydan oshgan 6 oylik, ha? Bu sodiradimi bu? Sodirasi 8 ta sut. 8 litr sut ham bor ekan do'stlar. Mana do'stlar. Qorinda 6 oylik bolasi bor ekan, 3-chi qorin. Qancha so'ralyapti? Qancha so'rayapsiz aka? Qancha? 13.5 million. Mana do'stlar, 13.5 million akamiz so'rayapti. 6 oylik bo'g'ozlardan ko'rsatyapmiz. Sutdan beradi, sog' turadi. 3-chi qorin. Egalaridan Samarqand narpayniki. Egalaridan 15 million aytilyapti mana do'stlar. Bozor 13.5 million so'rayapti. Uyda ham bormi? Nomini aytamiz. Nomini aytaik. Nechi? 94lik do'stlar. 687. 2784. Mana so'ragan obunachilar uchun. Mana akamiz. Samarqand narpay. Mana do'stlar, aloqa chiqib urasiz. 1 yashardan oshgan g'unajinchalar mana nechi pul deyapsiz? Ikkalasi 6da. 12 million kam bor. Bozor qancha qildi? Bozor 11 million so'rayapti. Hurmatli obunachilar, mana 1 yashardan oshgan g'unajinchalar. Bozor 5.5 milliondan so'rayapti. Egalari 12 million aytdi. Nechi bo'lsa beramiz? Nechi bo'lsa beramiz? 11 bo'lsa beraman. 11 bo'lsa berib yuboraman. Uyda ham bormi? Uyda ham bor. Qayerda mol aka? Qayerda mol? Uyda ham bor. Nomini aytamiz. Ha? Nomini. Tushunmadim. Telefon nomini. Nomini nima qilamiz? Do'stlar, mana akamiz bozorga chiqarib sotaveramiz deyapti. Uylarda ham bor ekan. 11 million bo'lsa berib yuboraman. Mana 1 yashardan oshgan 11 bo'lsa berib yuboraman. Nomini aytib qo'yish kerak edida. Ha, nomini shartlab.
Mana chiroyli o'qchalardan davom etamiz. Chiroyli o'qchalar. Olsaylar ekanlar. Aka qancha bo'lyapti bular? Qancha bo'lyapti? 6 million kami bor. 6 milliondan kami bor. Bozor qancha qilyapti? Bozor 5 million 300. 5 million 300 a? A bonus kichiroq ekan. 3 million 500. 3 million 500 bonus. Mana qadrdonlar. Yosh o'qchilardan ko'rsatyapmiz 6 oyliklarni. Bonus kichiroq ekan. Buni 2 1/2 million qilib. Ko'ningiz ochilma aka, mendagi foyda bermayapti. Video ham bormi aka? Video ham bormi? Qayerda o'qchilar bular? Qayerda ki bular? Ishtixon. Ishtixon aka. Nomini aytamizmi? 99. 99lik 208 62 01 do'stlar, mana yosh o'qituvchilardan kattalardan ham bor, hammasidan bor aloqa ishxonasi mana aklamiz. Ishtixonniki mana. Hurmatli do'stlar, mana davom etamiz. Ishtiroylik mana o'qituvchilardan ko'rsatyapti. 8 milliondan 16 million aytilyapti. Kelasi. Bozor qancha qilyapti? 1 joyga 2.5dan 15 million bir joyga so'rayaptiki, mana chiroyli o'qituvchilar ekan o'zi. Qayerdiki bular? Kattaqo'rg'onniki. Kattaqo'rg'onniki. Necha bo'lsa beramiz? 15 bo'lsa? Ertalab 15 so'ragan. Ha. Tong sahar 15 million so'ragan, hozir 15 bo'lsa berib yuboramiz. Mana sizga. Uyda ham bormi aka? Uyda ham bor. Videmba. Xotiladi, ha? Xotiladi. Nomini aytamiz. 93. Qadirdonlar, mana akamizning uylarida ham bor ekan. Nomi nechi? 93. 93lik. 235, ha? 55-31. Mana do'stlar, aloqa chiqaverasiz. Ha, katta qizlar ham bor? Ha, kattalardan. Kattalardan ham topib beraveradi mana akamiz. Do'stlar mana. Aloqa chiqaverasiz. Aka, mabodo bolasi sigirlar so'rab qolsa-chi? Faqat o'qituvchilardan. Faqat o'qituvchilardan do'stlar. Aloqa chiqarasiz akamizga. Mana do'stlar, 1.5 yashardan oshganlardan ko'rsatamiz. Hali 2 yashariga bormagan, 9.5 milliondan aytilyapti. 19 million bo'lami shunda? Bozor qancha qilyapti? 17.5 million bir joyga so'rayapti. Mana do'stlar, 1.5 yashardan oshganlardan ko'rsatyapmiz. 17.5 millionga bozor so'rayapti. Egalardan 19 million aytilyapti bir joyga, 9.5 million. Aka, bo'yi qancha? Birdan ziyodami bular? 1.20. Kamida mana 1.20 lar chiqadinglar. Bo'ylarni aytib o'tamiz. 1 yashardan oshgan mana chiroyli qop-qora o'qituvchilardan ko'rsatamiz do'stlar. 13 million. Bozor qancha so'rayapti? 12 so'ra. 12 million bozor so'rayapti, 13 million egalardan aytilyapti. Chiroyli o'qituvchilar, qop-qora. Aka, bo'yi qancha? 1.20 bor-ku? Bor aka. Bor-a? 1.20. Qayerda o'tkazdi bu? Ana, Yangiqo'rg'on shu bozorniki do'stlar mana. Chiroyli qop-qora. Necha bo'lsa beramiz? 2.5 bo'lsa. 2.5 bo'lsa berib yuboramiz. Uyda ham bormi? Ha? Uyda ham bor. Uyda yo'q. Hali sotilmadi. 8000 dollar. Ha, qasatchilar ular. Mana do'stlar, narxini aytib o'tdik, chiroyli o'qituvchilar. 2 million so'rayapti. Bularni sizdan? Ha, 2 ta. Buni qancha so'rayapti? 2.20 aytib so'rayapti. 20 7 million ikkalasini so'rayapti ekan. Bular necha yashar bular? Ular ham shu. 1 yashadan oshgan, ha? Ha, 1 yashadan. 2 yashadan. Mana do'stlar, o'zingiz qancha deyapsiz? O'zimiz 28 bo'lsa ketadi. Mana 1 million qo'shilsa berib yuboramiz deyapti. 28 million aytilyapti. Mana bo'ylari ham, bular ham shu qatori. 1.20 ziyod ham chiqqan mana, chiroyli ekan. Mana chiroyli o'qituvchilardan ko'rsatyapmiz. 27 million qilyapti, ikkalasi. Mana Yangiqo'rg'on o'qituvchilardan ko'rsatyapti do'stlar, ikkalasini 27 million bir joyga so'rayapti. Mana bu ikkinchisi. 1.5 yashar 14 million. Bozor qancha qilyapti? Bozor 13 200. 13 million, 13 million 200 gacha bozor so'rayapti do'stlar, mana o'qituvchilardan ko'rsatib o'tyapti. Aka, bo'yi qanchalar bor? Bo'yi 1.30 lar bor. 1.30 a? 1.30 lar bo'yi chiqadinglar. Qancha bo'lsa berib yuboramiz? Qancha bo'lsa beramiz? Qaysi kanallarga? Bilyapman. 13.5 qo'ysa berib yuborasiz. Qayerda mol? Bu Ishtixonniki. Ishtixonniki mana. Uyda ham bormi aka? Yo'q,
uyda yo'q. Mana do'stlar, narxlar aytib o'tdik, bo'ylari 130 lar chiqadi edi. 12 milyon 200 ha? Necha sher bu? 12 milyon 700 ga 700. 12 milyon 700 ga do'stlar sotildi mana. 1.5 yoshga bormaganmi? Hali 1.5 yoshga bormagan. 1 yoshi 3 oylik chiqadi. 1 yoshi 3 oylik mana do'stlar 12 milyon 700 mingga sotildi. Qop qora o'tgan. Yemagan ko'p o'tda yurganda bular. Ha, bo'yi qancha? 1.30 bormi? 1.25 chiqadi. Bular birdan yemga baylanaveradi-da. Ha, birdan boqsa bo'ladi. Ha, boqsa bo'ladi. O'zi kurak turguncha bemalol 270 kiladi bo'ladi. Aha. Kamida. 1.20 dan ziyod 1.25 da chiqadi, ya do'stlar. Mana 12 milyon 700 ga sotildi bu. Qayerda bo'ladi bu? Bilmadim. Mana tomon quvonchga olmishdi. Mana do'stlar. Mana qadrdonlar, 2 yasharlardan ko'rsam. Nech pul bo'lyapti aka? Nech pul deyapsiz? Buni 16 million so'rayapti. Bozor so'rayapti, o'zichi. 18 million qadrdonlar egalaridan aytilyapti. 2 yasharlardan ko'rsatamiz. 16 million so'm bozor so'rayapti ular. Turishiga qaranglar, turishiga. Sherga layklarni bosinglar mana. 2 yashar va chiroyli qizlardan ko'rsatyapti. Aka bo'yi 1.40 bor. Bor, bor. 1.40 chiqib qoladi mana do'stlar. Qayerda o'kizi bu? Chimboydiki. Chimboyniki o'zimizni mana do'stlar. Chimboydi mol. Chiroyli qizlardan ko'rsatyapti. Hurmatli obunachilar, 1.5 yashardan oshgan mana chiroyli qizlardan ko'rsatamiz. 13.5 million. Bozor 13 milyon 200. Az kaptan mısın? 13 milyon 200'in bazar soru yaptık. Dostlar bana 1.5 yaşında başka bir kutlarının kursu yaptık. Bana gel adam 13.5 milyon ekli. 200 milyon koşulsa bir oramız yaptı. 1.5 yaşında dostlar. Hayırdı mı Allah'a kadar? İştihanlık ha? Gideyim var mı? Gideyim. Bana dostlar nahlarına eğitim ettik. Qadirdonlar, mana nomerlarni aytib o'tamiz. 99lik, 772 16 92. 16 92. Mana do'stlar, nomerlarga aloqa etib ko'rasiz. 20 million kami bor do'stlar, qaranglar, hali yoshiga yetmagan. Qayerda o'kizi bor? Chimboyniki. Baquvvatlardan ko'rsatamiz do'stlar, mana. Bu ham balandgina, agar yaxshi qaragan ekan, qaranglar. Hali yoshiga yetmagan dedi. Chiroyli qop qora. Bozor qancha qilyapti? 17 million. 17 million bozor so'rayapti ekan do'stlar mana. Nechta bo'lsa beramiz. Kelishamiz-a? Video ham bormi aka? Nomer aytamiz. Nechchi? Qadirdonlar, mana nomerlar yozib qolamiz. Uylarda ham bor ekan akamiz. Chimboynik-a? O'zimiz Chimboynik mana. 99lik 507-71 75-01 Ha, 507-75-01 do'stlar, aloqa ichib ko'rasiz mana. Akalarning uylarida ham bor. 20 million ha, nechinchi balasi bu? Birinchi balasi. Birinchi balasi, kicha. Qanchasi beradi? 8 litr suti joyi va. Balasidan tashqari 8 litr suti bor ekan. Bozor qancha qildi? 18 million bozor so'rayapti ekan. Do'stlar mana. Bolasi o'kicha. Bonusi nechi? 25 million 20 so'raydi. 20 million bozor so'rayapti, 25 million egasi aytiladi. Nechinchi balasi? Ikkinchi balasi? Bu ham o'kicha ekan mana. Qanchasi beradi? 15 ta suti bor, 2 mahal. 2 mahalga mana 15 15tadan 30 tami? Ha, 15 ta 2 mahal. Ha, 2 mahal 7 litr, 7.5 litrda mana 15 litr suti bor deyladi do'stlar. Qayerdan mollar bular aka? Narpaynik. Narpaynik ha? Uyda ham bor-a? Nomerni aytamiz. Narpay. Nomerni aytamiz. Ha? Telefon nomeri. Ha, 99. Qadirdonlar, mana akamiz uylarda ham bor. 90 99lik 152 9130. 9130 nomerlar mana dostlar. Bola sigir so'ragan obunachilar uchun aloqa ichib ko'rasiz. Mana dostlar. 28 million nechinchi balasi? 3-chi balasi, kicha. Balasi kicha, 3-chi balasi. Qanchasi beradi? Hozir 3 kun bo'lib turganiga 15 ta sut beryapti. Boladan tashqari 11. Balasidan tashqari 15 ta sut beryapti, degan do'stlar. Balasi tug'ilgani hali 3 kun bo'libdi.
Salom alaykum. Mana sizlar bolachasiz. Mana sizga ham og'ibiyatlar do'stlar. Balasiga hali 3 kunlik bo'lib, 3 kun bo'ldi, uni kichagan bolasi. Anchagina sutti ham bor ekan. Bozor qancha qildi? Bozor 23 so'rayapti. Va 3-chi bola. Ha, 23 bilan 3-chi bolasi u kichagan. Sutti ham ancha bor ekan. 20 litrga ertaroq ochqamga javob. Bola yemsa 15 litrga javob. Bolasidan tashqari 15 litrga javob. Qayerda ma'lum? Ishtixon 8-chi marta. Ishtixon 8-chi martaniki. Nomingizni aytamiz. 93-lik. Qadirdonlar nomingizni yozamiz 93-lik. 464 13 76 mana aloqaga chiqaverasiz do'stlar. Bir tug'ganlardan bormi? Ha? Bir tug'ganlardan bormi? Bor, uyda bor. Aloqaga chiqaverasiz akalarimiz. Partiyalarda bor. Aha. Xohlaganini beraveradi. Xohlaganini to'g'ri beradi akalarimiz, aloqaga chiqaverasiz. 3-chi bola. Amaki bitta ish qara olib ketishini. Qadirdonlar, mana qop-qora molimizni ham ko'rsatamiz. Qizilni ko'rsatgandik. 12-chi bolasi bu. 2-chisi. 2-chi bolasiga mana tishini ham ko'rsatamiz. Aka molda tayin yurganman deyapti, ikkitadan ziyod tuqqanlar, nechta tuqqan shu? Bittadan buzov tushib turibdi. Okay. İkinci balası? İkinci balası. Bu kişi? Ha, onacınca. Onacınca balası. Onacınca balası. Kaç sütü bir? Saksı sütü bu. Saksı litre. Ha. Hadi yakalayın, soğuk durun, sınırlamayın. Saksı litre sütüyen var, balacağız. Bana onacınca ikinci balası. Kaç bu ya? 14 utu bir amız. 14 milyon kâh mı bu? Ha. Bozor kaç bu? Bozor 13 milyon, 12 milyon 800. 12 milyon 800, 13 milyon geçe. Soru yakalayın. Yenge soğuk durun yakalayın. Hayırlı malı iyiydi? İştifonlik ya. Nomerlar qaytarib qo'yamiz. O'sha o'shaga bo'yadi. Nechchi yildan bo'ldi? 99-lik. 99-lik. 146. 146. Sog'ing. To'xtating amal sog'sin. 146 48 42. Sog'ing. 146 48 42. Bu tomondan sog'sa ham qarqi yo'q. Bu tomondan. Hurmatli obunachilar, do'stlar, davom etamiz. Choromalarni olib oldik. Mana sizlarga sotilganlardan ko'rsatamiz. 4 yashadan oshgan 5 ga o'tyapti. Bu ham 20 dan 500 ga sotilib ketgan. Erkaklardan ko'rsatdi. 20 million 500 mingga sotib degan. Qop qora mana. Mana qadim obunachilar, bunimiz 2 yashar ekan. Qayerda otlar? Navoiyniki degan. Buni qancha so'rayapti? 10.5 million. 10.5 million ha buni. 10.5 million hozir so'rayapti. Rangi mana oq emas, qaymoq rangdan bo'lsa. 2 yashar mana 10.5 million bozor qilgan. Aka, uni sevsizdan-a? Yo'q, bizdan. Ha, boshqa. Uyda ham bor aka. Nomerlar aytamiz. 93-lik. Qadirdonlar, mana akamiz uylarida ham bor aka. 93-lik. 462. 462. 0434. 0434 aloqaga chiqaverasiz. Kelishsa dastav qiyin bo'ladi. Mana kelishsa dastavkalarga olib borib berishadi. Qadirdonlar, bolalik uylar mana 3 million bolasi qo'chqochami deydi? Bolasi urg'ochi. Ha, bolasi urg'ochi. Nechchi tug'gan bu? Birinchi bolasi. 3 million bozor qancha so'raydi? 26 yil. Bozor 2 million 600 yillik so'raydi. Qayerda qo'yiladi? Robot Agorni. Ye, Agorni emas, Divlay ekan. Do'stlar, mana 2 million 600 yillik bozor so'rayapti. Uyda ham bor aka. Nomingizni aytamiz. Nechchi? 28 bo'lsa beraman. Ha, 20 2 million 800 bo'lsa berasiz. Telefon nomingizni aytamiz. 99-lik. 288. 44-85 do'stlar, mana o'zimiz Robot tumani, Nurbuloq shaharchamizni bolalik uylari. Uylarda ham bor ekan, aloqa ichib ko'rasiz. 2 million 800 bo'lsa beraveramiz. Bir tug'gan qo'y, bolasi urg'ochi, 2 million 800 beraveramiz. Do'stlar, mana qo'zi qo'chqorlar necha oylik bular? 5 oyliklar. 5 oyliklar 2 milliondan aytinglar. Bozor qancha qilyapti? Bozor 10 milliondan qilyapti, qaytyapti. 1 million 700 dan-a? 1 million 700 dan mana do'stlar bozor so'rayapti ekan. Uyda ham bormi sotiladigan? Yo'q, yo'q. Do'stlar, mana qancha 3 milliondan-a? Bozor qancha qilyapti? Bozor 25 dan. Bozor 2.5 milliondan so'rayapti. Do'stlar, mana nechi bo'lsa beramiz bular? Hali yoshiga yetmagan deyapti do'stlar, qo'zi qo'chqorlar mana 3 milliondan aytinglar, 2.5 dan bozor so'rayapti. Qadirdonlar, mana qo'chqorchalar necha oylik bular aka? 6 oylik aka.
6 oylik chiroyli qo'shqochalar ko'rsatib o'tamiz. Tepalarni chiroyli jinlarni olib qo'yib kelganim. 1 metrdan qaramasam. Qara. Nech pul deyapsiz, aka? Qancha deyapsiz? 2.5dan aka. 2.5dan kami bor, ha? Bozor qancha qilyapti? 4 million qilyapti. Ikkalasini bir joyga 2dan 4 million so'rayapti ekanmiz. Qayerda qo'shqorlar? Surxondaryo. Uyda ham bor, aka? 100 ta bor. 100 ta bor ekan, aka. Telefon. Nechilik? 91. Do'stlar, qaytarib o'tamiz. Nomerlar 91 555 0126. Yana nechi? 93. 93lik. 234. 249. Ha, 39. 239. 92 86. 92 86. Ikkita nomer ekan, ko'rasiz. Hozir qayerda turibdi bu quchoqlar? Oqsoyda turibdi. Oqsoyda. Azizlar, aloqa ishi ma'lumot olaverasiz mana do'stlar, 2 milliondan bozor so'rayapti ekan. 6 oylik mana 5-6 oylik qo'chqorchalar. Surxondaryo ishga ekan. Mana bu Qashqadaryo. Bular Qashqadaryo. Bular qancha bo'ladi? Necha yashar bular? Bular 2 yashar. 2 yashardimi? Bular qancha bo'ladi? 2.5 3 million 600. 2.5 3 million 600. Bozor? Mana shu so'rayapti. So'rayapti. Bizdan qancha deyapsiz? 4 milliondan aytilyapti. Shu nomerga aloqa qilib ko'rsin, ha. Bittalar nomerlar aytdik, mana katta qo'chqorlarda nomer qaytarib mumkin. 91lik 555 0126. Bu qo'chqorchalarning otalari ekan ular. Egalari aytyapti. Qancha deyas bolalarni? Bolalarni. Ha. Bolalarni 5 deyapti. Bolalar 5 yoz, bolalar qancha yina bo'ldi? Yina bo'ladi, joylik 2.5 million. 2.5 mi? Mana hammas bolasim bu. Uchoyim bolasimi? Uchoyim bolam. Obshi qancha bo'ladi? Obshi 2.5 million. 2.5 million, ha? Bolalar takachimi? Bir taka, ikkita urg'ochi. Ha, ikkita urg'ochi, bitta taka, do'stlar. 2.5 million obshi aytilyapti. Ikkita urg'ochiga 500 ming so'm. Agar addini sotilsa, bolalar 500 ming. Assalomu alaykum. Bizlar yaxshimiz. Charchamayapsizmi? Bo'lmasa, aka zo'rmisiz, sog'sizmi? Yaxshimisiz? Qo'shqochalarmi? Kechagi ko'rindi davomiga. Ha. Qobil, yana ham eshitmay qobil. Ha. Sen sizdan mani bozor qurdiyapti. Mana 17 yil, 17. Bir bilan yetdingizga? Qo'chqor, ha? Oldin endi aktema qaylar. Necha oylik bu? 6 oylik, 7 oylik. Ha. 6 7 oylik do'stlar mana olinganlar. 15 ga oldim. Bunisini 1.5 million. Bu ham qo'chqorcha? Bu ham qo'chqorcha. Qo'chqor qurish arqachi o'sha ham qo'chqor. Aha. Bu necha oylik bu? Şu bu yap şu ben şey 5 aylık. 5 aylık. 1.5 million. 1 million 200 1 million diyoruz. Şunday mı? Yetekken kaldı. Dostlar bana 1.5 1 million 200 yaptık akalarım. Çıralı koç koçalar. Hayra git ya bula ki. Şu yerdeki aldım. Ha yan kurban. Bana dostlar. Olin geldi. Var geldim. Assalamu alaykum. Yaşımsız salih sorun. Bana şagird bizler, bana şagird. Çerçeme yazsın mı? Yaşı, sağ olasın. Bir bulacağım deyip şurayla kapat, gidecek var şu uzun zınırla tahta sileceğim için abi. Ne var? Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Gel gel. Yaşımsız. Assalamu alaykum, yaşımsızlar. Kimizler ya? Şirin vardı ki bir de yaşı. Onam xoja qilaman, shunda bitta aytchi. Aytman mana qil. Onam xoja qilaman deb. Boyani aytib ber. Ha, tamam. Zo'r aka qanday o'zlaringiz? Zo'rmi? Charchamayapsizmi? Yaxshi, ko'jon, zo'r. Mana G'ulom aka uzun qishloqdan. Bex mol bilan shug'ullanadi. Bizlar endi kichkina odam qo'y bilan shug'ullanamiz. Bexlar. Aka bolalar bormi aytdi? Bolalar? Ha, bor. Sotiladi. Bolalarsiga. Bolalar sigir. Sotiladiganlar. Bu qizga chetga qaytib mana tortib chiqaradi. Sotiladigan yo'q. Yo'q, qolmadimi? Dastlabki ichida olib bor edingiz-ku. Mana qo'ylarni o'baramiz dastlabki. Bekipkasiga bor. Ya bekipkan gapirma aka. To'lipga mana. Sog'lik tinch bo'lsin. Ikkoz gapirgan. Ha, ikkoz. Nima dey? Bilmasam, nima degingiz kelsa dek. Samarqand kanalga chiqamiz. Gapir, gapir Samarqand kanalga. Bugun bozor yaxshi. Shu ipchilik chaqqanoq tez-tez ishlagan zangalat sotyapti. Bugun zo'r sotdi. Xudoga shukr. 20 ta 25 ta qo'y o'tkizdik. Shuni mana shu deb pul yaxshi chiqguncha bolalar uydan chaqirib oldik. Ko'rmaysizmi, ishladik. Shunda. Ya'ni yaxshi gapirding. Ular bo'lib kelyapti.
Bizler kabiliyetimiz labzımızdan kayıttık. Araktı işte yere başladık yere. Yere başladık. Qadirdonlar, davom etamiz do'stlar. Bugun mana yana bir bor assalomu alaykum. Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Yangiqo'rg'on bozorida syomkalar tugatdik. Mana kunjara narxini aytib o'tamiz sizlar uchun. Nech puldan bular? 5200. 5200 dan bular kilosi. Yana nimalar bor aka? Faqat kunjara? Kepak bor. Kepaklar qancha bular? Kepaklar 25 kilolik, 65 mingdan bo'lyapti. Ko'proq olsa, tonna olsa kilo olib beramiz. Dastlabki xizmatlar bor. Qayerda ku o'zing? Endi Samarqand. Samarqandlik do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasiz, nomingizni aytamiz, nechi? 90lik. 90lik. 196. 196. 97, 87 do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasiz mana. Dastlabki xizmatlari bilan bo'lar, kelishaverasiz yana. Arpa ham bor, bug'doy ham bor. Arpa ham bor, bug'doy ham. Bug'doy ham, makka ham bor. Makka ham bor. Ey do'stlar, hammasi ham bor ekan mana akamizni. Nomingizni aytib o'tdik. Aloqaga chiqib ko'rasiz, dastlabki xizmatlaring bo'ladi hammasi. Qadirdonlar, mana arada olingan qo'chqorchalar ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Do'stlar, mana. Qanchadan olindi bular? Qanchadan oldingiz? 1900 dan qaytardi. Ha, qaytardi degan do'stlar, uzr, mana. Shuni ham ko'rsatib o'tamiz. Bular 3-4 oylik qo'chqorchalar bo'lish kerak, mana taxmin aytib o'tyapmiz. Mana do'stlar, o'zlaringiz necha oylik deb o'ylaysizlar, video davomida shunday ko'rsatib o'tyapmiz. Do'stlar, 14 mingdan somonlar ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana kattagina pirslari 14 mingdan aytilyapti, mana ko'ramiz. Nomerni aytib o'tmaymiz deydi. Xo'p, narxini aytib o'tyapsiz do'stlar, sizlar uchun 14 mingdan. Hurmatli obunachilar, bu bedamiz sotilgan ekan, shunday ham ko'rsatib o'tyapmiz. 27 mingdan sotilibdi mana bedani. Pirslari ham katta-katta ekan. Egasi bozorga kirib ketdi ekan, shu yerdagilar aytyapti 27 mingdan donasi sotilibdi degan. Do'stlar, kanalga layklarni bosib qo'llab turasizlar. Xudo xolasa sizlar uchun hamisha xizmatdamiz do'stlar. Bizni qo'llashda davom etingizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.